Yo'q keladi mo'ridan, yo'q qulfidan tog'o qarayapman. Uyatim, men sizni ko'ryapman, qarayapman. Shu chavu usulida ko'zga qo'limni tiqib olaman, qarang bir. Bir poq voy dedi. Uchaman, botlar kelmasa dunyodan bulbuldir. Granatani bunday ushlab turib, bitta otsanglarchi. Voy. Priyatim, chiqaring. Qarayapman. Yana bir marta kelsa chiqa qilib beraman, bo'ptimi? Zona keldi, ketish kerak. Ketdik. Voy manzarani. Zo'r gap aytaymi? Hech kimga ishonmang. Chunki siz bilan oxirigacha degan inson ham hozir oldingizda emas. Nima edi? Siz bilan jannatgachamidi?